Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari, mana bunaqangi toza, arashan qo'zi sovliq ishqibozlari. Akalar, yoshlaridan olaman degan aka uka, do'st birodarlarga haqiqiy tiniqlari kelgan. Soni bu yerda 5 dona, akalar. Soni 5 dona, akalar. Yosh oylari 6 oy, 7 oy atrofida, bo'ylari 70 dan 75 gacha. Sog'liqlari hamma tomonlama, akalar, sinovdan o'tgan. Haqiqiy go'zallari kelgan, olib maza qilib baraka topadigan yaxshi qo'y sog'liqlar kelgan, akalar, mana. Qo'y qilib, mana, akalar, imkoniyat zo'r, yoshi ikki tishi palon pul bo'lyapti. O 10 million, 15 million. Ha, o'shani mana, aka, конкретный qo'zisi 6-7 oy atrofida, qo'zilari, orqonlari o'ta kelishgan, chiroylilar. O'ylab o'tiradigan joyi yo'q. Oling, mana, o'zingiz qo'lingizdan chiqadi, yoshlari behijolat olib chiroyli baraka topadigan tiniqlar. Narxi ham, akalar, mana bo'ladiganini aytamiz. Aloqa chiqasizlar, Xudo xohlasa yoqsa, bittadan videoga like bosib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Bir joyga beshtasini olganga доставка si, Xudo xohlasa, Samarqandgacha qilib beramiz inshaalloh. Toshkent, Namangan, vodiy bo'ylab umuman o'ylamay aloqa chiqaverasizlar. Xudo xohlasa aloqa chiqasiz, ish bitadi. Bir joyga narxi unaqa dollarda ham emas, so'mda bo'lib ham, so'mda ham 5,5 million, 6 million emas. 4 million 800 ming so'mdan, akalar, bir joyga ketdi. Shoshilib tez aloqa chiqaverasizlar, o'ylab o'tirmasdan. Qo'z sovliqni haqiqiy ayoq polvonlari, yoshlarini olaman degan aka ukalar, mana haqiqiy tiniqlar. O'ylab o'tirmay aloqa chiqing, ish bitadi, Xudo xohlasa. 4 million 800 dan. Точно aniq eshitdingiz. 5,5 6 million so'mdan 4 million 800 ming so'mdan, akalar, Xudo xohlasa yetkazib beramiz. Aloqa chiqaverasizlar. Manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'onda. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Albatta aloqa chiqaverasizlar, akalar.